Davom etamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini joriy etish to'g'risida farmonni imzoladi. Ushbu hujjatga muvofiq mazkur yo'nalishda yagona ta'lim standartlarini joriy etish maqsadida Bosh prokuratura akademiyasi va Toshkent davlat yuridik universitetining ixtisoslashtirilgan filiali negizida huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etilmoqda. Mamlakatimizda inson huquqlari va manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan ishlar ko'lami kengayib, bu boradagi qonunchilik ham takomillashib bormoqda. Qonunning barchaga barobarligi, adolat ustuvorligi ushbu yo'nalishda amalga oshirilayotgan islohotlarning asosini tashkil etadi. Shuningdek, huquqni muhofaza qilish sohasi uchun yetuk malakali kadrlarni tayyorlash masalasi ham eng muhim yo'nalishlardan biri sanaladi. Biroq xodimlarning turli o'quv muassasalarida tayyorlanishi, amaliy mashg'ulotlarga yondashuvlarining bir-biridan farq qilishi mutaxassislar ixtisoslashuviga to'sqinlik qilayotgan omillardan biri bo'lmoqda. Joriy yilning 3-avgust kuni prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida surishtiruv va tergov organlari uchun kadrlar tayyorlash tizimini takomillashtirish bo'yicha o'tkazilgan taqdimotda ham tegishli idoralar mutasaddilari tomonidan bu boradagi rejalar yuzasidan axborot berilgan edi. Xususan, taqdimotda tergov va dastlabki surishtiruvlarni olib borishdagi muammoli omillar, tergovchi kadrlarning salohiyatini oshirishga qaratilgan chora-tadbirlar bo'yicha ma'lumotlar berilib, jinoyatlarni tergov qilish faoliyatining metodik ta'minotini takomillashtirish muhimligi alohida ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari zamon talablari va xalqaro standartlar asosida surishtiruv hamda tergov idoralari uchun professional kadrlar tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini uzluksiz oshirib borishning yangi samarali tizimini yaratish bo'yicha tegishli topshiriq va ko'rsatmalar berdi. Ushbu vazifalarning to'liqqonli ijrosini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidentining jinoyatlarni tergov qilish sohasida malakali kadrlarni tayyorlashning sifat jihatidan yangi tizimini joriy etish to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Yangi O'zbekiston siyosatining ustuvor maqsadi birinchi navbatda inson qadrini ulug'lash, uning huquq va manfaatlarini munosib himoya qilishga qaratilgan. Barcha davlat tuzilmalari qatorida huquqni muhofaza qiluvchi organlarning ham butun kuch salohiyati ana shu maqsadni ro'yobga chiqarishga safarbar etilgan. Tabiiyki, bu vazifalarni har tomonlama yetuk va salohiyatli kadrlarsiz amalga oshirish qiyin. Jinoyat haqidagi xabar kelgandan boshlab, gumonlanuvchi tariqasida tergov munosabatlariga kirishgan nuqtadan amalga oshiriladigan barcha jarayonlar inson huquq va erkinliklari masalasi bilan yonma-yon baqamti keladi. Tan olish lozim, bu borada bizda qator muammolar yig'ilib qolgan edi. Shu bois, davlatimiz rahbari yangi O'zbekiston sharoitida jinoyatlarni tergov qilish sohasida kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash amaliyotini sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan farmonni imzoladilar. Farmonga ko'ra, jinoyatlarni tergov qilish sohasida kadrlarning amaliyot bilan uzviy bog'liqligini ta'minlagan holda yagona yondashuv asosida tayyorlashga qaratilgan uzluksiz o'quv tizimini yo'lga qo'yish vazifasi yuklatilyapti. Farmonga muvofiq Bosh prokuratura akademiyasi va Toshkent davlat yuridik universitetining ixtisoslashtirilgan filiali negizida huquqni muhofaza qilish akademiyasi tashkil etilmoqda. Akademiyada turli tizim yagona yondashuv tamoyili asosida tergov va surishtiruv organlari uchun malakali kadrlarni tayyorlashga yo'naltirilgan maxsus o'quv tizimi yo'lga qo'yiladi. Akademiya Bosh prokuratura tashkili tuzilmasiga kiruvchi yuridik shaxs maqomiga ega ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasasi hisoblanadi. Uning asosiy faoliyat yo'nalishlari ta'lim oluvchilarning inson huquqlari va erkinliklariga so'zsiz rioya qilish madaniyati bilan uyg'unlashgan yuksak ma'naviy, psixologik, tahliliy va kasbiy sifatlarni rivojlantirish, jinoyatlarni tergov qilish sohasida mutaxassislarni chuqurlashtirilgan maqsadli bazaviy tayyorlash, maxsus o'quv dasturlari asosida davlat organlari va boshqa tashkilotlar xodimlarining malakasi oshirish va qayta tayyorlash tizimini yo'lga qo'yish, interfaol o'qitish metodlarini ta'lim jarayoniga tatbiq etish, o'qitishning zamonaviy shakllari, pedagogik va axborot texnologiyalari asosida nazariya va amaliyot bog'liqligini, shu jumladan masofaviy ta'lim shaklida o'quv jarayonlarini tashkil etish, jinoyatlar sodir etilishining sabab va shart-sharoitlarini, ularning alohida turlari kesimida tahlil va diagnostika qilish, shuningdek, huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurash faoliyatini uslubiy va konsultativ ta'minlash. O'quv jarayoniga xorijiy mamlakatlar yetakchi o'quv va tadqiqot muassasalarining malakali mutaxassislarini jalb qilish asosiy vazifalar etib belgilandi. Tergovchi kasbiga bo'lgan bilimdonlik, sinchkovlik va o'zi kasbini ustasi bo'lib tayyorlashda asosiy xizmat qiladigan mana shu o'quv dargohi tashkil bo'lyapti. Oldingi o'quv dargohlaridan farqi bevosita olingan bilimlarni
tergov jarayonida malakali tergovchilar bilan birgalikda hayotga tatbiq qilishni ham o'zida ichida qamrab olib ketadi. Mana shunday tergov sohasidagi o'quv dargohi tashkil qilinishi tergov xodimlariga juda katta e'tibor deb tushunamiz. Ülkemizde kolluk kuvvetleri için nitelikli uzmanların yetiştirilmesi etkileyen bugün yurtingizda huquq tartibot idoralari uchun malakali mutaxassislar tayyorlashga ijobiy impuls beradigan yangi islohotlar haqida eshitib xursand bo'ldim. Bu yo'lda O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish organlari akademiyasining tashkil etilishi g'oyat muhim qadamdir. Yangi akademiya albatta yetuk kadrlarni tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirishning kompleks tizimini tashkil etishda muhim rol o'ynaydi. Kiberjinoyat, giyohvand moddalar va odam savdosi, korrupsiya va terrorizm, jinoiy daromadlarni legallashtirish kabi oldimizda turgan muammolar xodimlarning malakasini muntazam oshirishni taqozo etadi. Bosh prokuratura akademiyasining ko'p yillar davomida to'plangan tajribasi va salohiyati tergovchilarni tayyorlash bo'yicha o'quv jarayoniga zamonaviy interaktiv usullarni joriy etish imkonini berishiga ishonaman. Biz ushbu muhim akademiyaning tashkil etilishini qo'llab-quvvatlaymiz va uning rivojlanishiga har tomonlama hissa qo'shishga tayyor ekanimizni bildiramiz. Преобразование Академии Генеральной прокуратуры в Академию правоохранительной деятельности. Bosh prokuratura akademiyasini huquq muhofaza qilish akademiyasi etib qayta tashkil etilishi oldinga tashlangan qadam hisoblanadi. Biz O'zbekiston Bosh prokuraturasi bilan o'zaro hamkorligimizni yuqori baholaymiz. Ozarbayjon Bosh prokuraturasi O'zbekiston bilan keng ko'lamli hamkorlik, xususan fan ta'lim sohasida o'zaro aloqalarni rivojlantirishdan manfaatdor. Akademiyada o'quv jarayoni ikki bosqichda, bakalavriat va magistratura yo'nalishlarida tashkil etiladi. Ta'lim olish muddati bakalavriat dasturi bo'yicha 3 yil, tergov faoliyati yo'nalishidagi magistratura dasturi bo'yicha 1 yil bo'lib, bitiruvchilarga oliy yuridik ta'limning tegishli bosqichlarini yakunlanganini tasdiqlovchi davlat namunasidagi diplom beriladi. Bakalavriatga har yili 250 nafar tinglovchi qabul qilinadi. Magistraturada hududlar kesimidagi ehtiyojga ko'ra vakolatli organlarning 50 nafargacha xodimlari 1 yil davomida o'qitiladi. Shuningdek, akademiya zimmasiga tergov sohasi bo'yicha kadrlar tayyorlashdan tashqari, korrupsiya va jinoiy faoliyatdan olingan daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish, huquqni muhofaza qilish faoliyatida o'zaro hamkorlikni tashkil etish, prokuratura faoliyatiga oid vazifalarni amalga oshirish yo'nalishlarida ham mutaxassislar tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish vazifalari yuklatildi. Korrupsiyaga hamda jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurash sohasida bizda O'zbekistonda maxsus o'qishlar bo'lmagan. Mana shu maxsus o'quv dasturlari ishlab chiqilib, davlat organlari va boshqa tashkilotlar xodimlarining malakasini oshirish va qayta tayyorlash tizimini yo'lga qo'yishdek juda jiddiy vazifa yuklatilyapti. Bu o'ta muhim, chunki bu kabi jinoyatlarga qarshi kurash faqat huquq tartibot idoralarining ishi emas, balki barcha tuzilmalarning, kerak bo'lsa jamiyatning ishi. Mazkur vazifani esa har bir tuzilmada bu illatlarga qarshi samarali kurasha oladigan xodimlar korpusini shakllantirmasdan turib muvaffaqiyatli amalga oshirish juda qiyin kechadi. Farmonga muvofiq bir qator dasturlar bo'yicha majburiy kasbiy qayta tayyorlash va malaka oshirish tizimi joriy etiladi. Surishtiruv, tergov organlariga, prokuratura idoralariga ilk bor ishga qabul qilinayotgan xodimlar uchun 6 oylik maxsus majburiy tarzdagi ixtisoslashuv shaklidagi qayta tayyorlash kurslaridan o'tilishi ko'zda tutilyapti. Ikkinchi toifadagi xodimlarimiz bor. Shu vakolatli organlari boshqa sohalarda ishlab turib, surishtiruv yoki tergov idorasiga tayinlanish masalasi ko'rilayotganda, bunday xodimlar uchun ham 288 soatlik dasturni o'tishi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari rahbar lavozimlarini tayinlash ham, demak, o'sha avvalambor zaxirada turgan kadrlar va bularni majburiy tarzda malakasini oshirish kurslarida o'qib, uni bitirib, sertifikatini olishi ko'zda tutilgan. Undan tashqari, hozirda shu vakolatli organlarimizda ishlab turgan xodimlarimizni har 3 yilda bir marta bir oylik kurslarda malakasini oshirish masalasi nazarda tutilgan. Akademiya magistraturasini bitirish to'g'risidagi diplomlari, demak, O'zbekiston Respublikasining Qurolli Kuchlar Akademiyasi, Ichki ishlar vazirligi akademiyasi magistraturasi diplomlar bilan tenglashtirilyapti va bu keyingi xizmat faoliyatida, demak, bu hammasi inobatga olinishi ko'zda tutilgan. Akademiya faoliyatini samarali tashkil etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurori raisligida muvofiqlashtiruvchi vasiylik kengashi tashkil etiladi. Shuningdek, akademiyaning o'quv jarayonlariga huquqni muhofaza qiluvchi organlarning ko'p yillik ish tajribasiga ega bo'lgan xodimlari jalb etiladi. Akademiyaning tergov sohasiga ixtisoslashtirilgan kafedralar tarkibining 30% dan kam bo'lmagan qismi
huquqni muhofaza qiluvchi organlarning o'sha surishtiruv va tergov tarmoqlarida ko'p yillik amaliy ish tajribasiga ega bo'lgan yuqori malakali mutaxassislari hisobidan shakllantiriladi. Yetakchi xorijiy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari bilan xodimlarni tayyorlash va malakasini oshirish, shuningdek ikki tomonlama harqalo shartnomalar doirasida xorijiy davlatlarning vakolatli organlari kadrlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish kurslarini tashkil etish belgilangan. Aytish kerak, jinoyatlar bo'yicha sifatli tergov surishtiruv o'tkazish avvalo tergovchi, kriminalistdan, umuman ushbu sohaga daxldor mutaxassislardan kuchli bilim va professional tayyorgarlikni talab etadi. O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi akademiyasining huquqni muhofaza qilish akademiyasi etib qayta tashkil etilishini to'la qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekistonda huquqni muhofaza qilish organlari mutaxassislarini tayyorlashni kuchaytirish bo'yicha yangi rejalar haqida eshitdim. Yangi akademiyaning tashkil etilishi O'zbekiston uchun bu yo'lda muhim qadam bo'ladi. Ushbu muassasa yuqori malakali kadrlarni tayyorlash va qayta tayyorlash kabi yaxlit ta'lim tizimini boshqarishda muhim rol o'ynaydi. Koreya yuridik tadqiqotlar va kadrlar tayyorlash instituti ushbu akademiyani tashkil etilishini qo'llab-quvvatlashini va uni yanada rivojlantirishga hissa qo'shishga tayyor ekanligini bildiradi. Institutimiz va akademiya o'zaro hamkorlik orqali bir-birlari bilan bilim va tajriba almashdi, huquqiy madaniyatni rivojlantirishda davom etadi. O'zbekistonlik hamkasblarimizni huquqni muhofaza qilish sohasiga kadrlar tayyorlash borasidagi yangi islohotlar va yangi imkoniyatlar bilan tabriklayman. Fransiya milliy yuridik maktabi bu borada hamkorlikka tayyor ekanini ma'lum qilaman. Men ushbu samarali hamkorligimizni qadrlayman va kelgusida ham uni rivojlantirishda davom etamiz degan umiddaman. Akademiyada o'quv jarayoni samaradorligini oshirish va kadrlar salohiyatidan unumli foydalanish maqsadida magistratura yo'nalishida vakolatli davlat organlari xodimlari ularning asosiy ish joylarida ish haqi saqlangan holda bepul o'qitiladi. Bakalavriatni davlat granti asosida tamomlagan bitiruvchilarga davlat organlarida kamida 3 yil ishlab berish majburiyati yuklanadi. Ularning o'qish davri unvon, daraja olish va ko'p yillik xizmatini hisoblash uchun ish stajiga qo'shilishi belgilandi. Akademiyani bakalavriatini tugatgandan keyin davlat organlarida ishga kirganda ularga ofitser unvoniga tenglashtirilgan ishga joylashishi va ularga maxsus harbiy unvonlar berishi ko'zda tutiladi. O'quv dargohida magistraturani yakunlashi bilan davlat organlaridan bugungi egallab turgan lavozimlaridan bir pog'ona yuqoriroq lavozimga qo'yish ham ko'zda tutilyapti. Farmonda belgilanganidek, O'zbekiston Respublikasi huquqni muhofaza qilish akademiyasi joylashadigan binoda o'quv jarayonlari uchun tashkiliy texnik tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan. Mukammal ta'mirdan so'ng inshoot mutlaqo zamonaviy ko'rinishga, qator qulayliklarga ega bo'ladi. Yangidan quriladigan qo'shimcha inshootlar zamonaviy laboratoriya jihozlari, o'quv adabiyotlari bilan ta'minlanadi. Real hayotiy vaziyatlarni hosil qilish imkoniyatlari mavjud laboratoriya simulyatsiya xonalarida hujayra va to'qimalar tahlilidan tortib, jismlarning xususiyatini tahlil qilish va ekspertlik xulosalarini jamlash imkoniyatlari yaratiladi. Bir so'z bilan aytganda, tinglovchilarning bilim olishi va tajriba orttirishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratiladi. Farmon bilan huquqni muhofaza qilish akademiyasi faoliyatini samarali tashkil etish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Turli tizim yagona yondashuv. Ushbu tamoyilga ko'ra, tergovchilikdek mas'uliyatli kasb egalarining bir muassasada yagona standartlar asosida tayyorlanishi avvalo xodimlar malakasi sifatining o'sishiga olib keladi. Eng muhimi insonlar taqdiri hal bo'ladigan tergov surishtiruv jarayonlariga ilm va mas'uliyat bilan yondashadigan mutaxassislar safining kengayishiga xizmat qiladi.